Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz musulmonlar. Bugungi sizlarga qilayotgan murojaatimga sabab bo'lgan holat shukim, hozirgina internetda Daryo.uz saytida 2021 yil mart oyidan prezident saylovlariga tayyorgarlik va harakatlar boshlanadi degan ma'nodagi gaplarni o'qib qoldim. Albatta, oldinda ham ba'zi bir videolarimda bu haqda gapirib qo'yardim, hazilga olib, lekin hech qachon o'zidan o'zi hazil qilinmaydi. Men ochiqdan ochiq aytaman, xudo xohlasa meni ham prezident bo'lish niyatim bor va albatta bo'laman deb umid qilaman. Zotan Qur'oni Karimda kimki nimaga stremitsa qilsa shunga erishadi deydi. Prezident bo'lishdan maqsadim shuki, o'zbek xalqiga, O'zbekistonga halol, hali O'zbekistonni rivojlantirish uchun xizmat qilish niyatim. Albatta, Alloh ali yana bir bor aytaman, Qur'onda aytgandek, inson nimaga stremitsa qilsa shunga erishadi. Ya'ni men ham xudo xolisi prezident bo'laman va O'zbekistonni rivojlantiraman, xalqni gullab yashnab yashashiga erishaman. Albatta, bu gapim bilan men hozirgi kundagi davlat rahbarlariga hech qanaqa pretenziya qo'yotganim yo'q, qilishga haqqim ham yo'q zotan. Ular ham o'zini qo'lidan kelgancha harakatini qilishyapti. Bir narsaga erishish albatta oson bo'lmaydi. Hammasiga omad tilayman. Xudo xohlasa yaqinda Toshkentga qaytaman. Hozir oilam bilan chet eldaman, dam olishda. Aytmoqchiligim, duo qilinglar, niyat qilinglar. Xudo xohlasa bu yilgi prezident saylovlariga qatnashish uchun nima qilish kerak bo'lsa, men harakatini qilaman. Partiya qilish kerak bo'lsa, partiya qilaman. Nabodoki bu safar ham ulgurmasam, keyingi safar obязательный bo'laman inshaalloh. Alloh omad tilasin. Allohdan omad tilanglar. Menga uzr, sal noto'g'ri gapirdim. Duo qilinglar, aziz o'zbek xalqi, aziz xalqim, sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. O'zim bilmagan yana bitta murojaatim, o'zim bilmagan halol, baquvvat, bilimli yigitlar. Lekin o'zingizlardan bilib niyatni boshlasanglar, Alloh taolo niyatingizga qarab bizani xudo xolisa topishtiradi bir-birimiz bilan. Zo'r qilib bitta komanda qilamiz, O'zbekistonni gullatib yashnatib, mana shu O'rta Osiyodagi eng zo'r davlat qilamiz xudo xolisa. Inshaalloh. Alloh hammaga omadini bersin. Hozirgi kun rahbarlariga ham omad tilayman. Ishingizga rivoj, ustozlar, xudo xolisa orqangizdan kelamiz. Yoramiz.